Kun xabari. İqtisodiy munosabatlarni tartibga solish, sohada qonun ustuvorligini ta'minlash taraqqiyotning muhim sharti hisoblanadi. Amaldagi qonun hujjatlari ijrosini nazorat qilish, sodir etilayotgan huquqbuzarliklarga barham berish borasida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamentining Xorazm viloyat boshqarmasi tomonidan muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining iqtisodiy islohotlarning chuqurlashtirishning dolzarb vazifalariga oid farmon va qarorlari Vazirlar Mahkamasining qarorlari ijrosini ta'minlash borasida muntazam ravishda targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Xorazm viloyat boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari tomonidan 2020 yilning o'tgan 5 oy davomida jami 204 ta huquqbuzarlik holatlari aniqlangan bo'lib, natijasi bo'yicha 74 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilgan va 121 ta ma'muriy huquqbuzarlikka doir ishlar qo'zg'atilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018 yil 23 maydagi byudjet mablag'laridan foydalanishning samaradorligini tubdan oshirish va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash mexanizmlarini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon asosida Bosh prokuratura huzuridagi departament organlariga yuklatilgan asosiy vazifalardan biri chet el valyuta mablag'larini noqonuniy ravishda olib kirilishi va olib chiqilishi, ularning noqonuniy muomalasiga barham berish hamda xufiyona iqtisodiyotga chek qo'yishdan iboratdir. Valyutani qonunga xilof ravishda muomalaga kiritishning oldini olish borasida olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida joriy yilning o'tgan davrida 54 ta qonun buzilish holatlari aniqlanib, shundan 12 ta jinoyat va 42 ta ma'muriy javobgarlikka doir ishlar qo'zg'atilgan. Huquqbuzarlardan 40 ming dona Amerika Qo'shma Shtatlari dollari, 77 ming dona Rossiya rubli va 200 million so'mga yaqin o'zbek so'mi va 90 mingga yaqin qozoq tengasi dalil ashyosi sifatida olinib, davlat egaliga o'tkazilgan. Departamentning asosiy vazifalaridan yana biri spirt va alkogolli mahsulotlarning noqonuniy ishlab chiqarilishi va sotilishini oldini olishdan iboratdir. Spirt va alkogolli mahsulotlarni noqonuniy ishlab chiqarish va sotishni oldini olishga oid me'yoriy huquqiy hujjatlar ijrosini ta'minlash maqsadida etil spirti, aksiz markasiz, qalbaki aksiz markali spirtli alkogolli mahsulotlarning noqonuniy ishlab chiqarilishi, kontrabanda yo'llar bilan olib kelinishi va sotilishini oldini olish va muomalaga kiritilishini hamda ularning ildizlarini fosh qilish yuzasidan olib borilgan tadbirlar jarayonida 3 ta holat aniqlanib, huquqbuzarliklardan 56 million so'mdan oshiq tamaki va alkogolli mahsulotlar ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Viloyatda xufiyona iqtisodiyot bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish borasida bir qancha vazifalar amalga oshirilmoqda. Xususan tezkor tahlil va qidiruv ishlari natijasida 32 ta holatda huquqbuzarliklar aniqlanib, 7 ta jinoyat va 25 ta ma'muriy javobgarlikka oid ishlar qo'zg'atildi. Huquqbuzarlardan 565 milliondan so'mdan oshiq noqonuniy ishlab chiqarilgan va muomalaga kiritilgan oziq-ovqat va nooziq-ovqat mahsulotlari ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Pul mablag'larini bankdan tashqari aylanishi iqtisodiyotimizga, davlat byudjetiga jiddiy ziyon yetkazadi. Shu bois Respublika Vazirlar Mahkamasining pul mablag'larini bankdan tashqari muomalasini yanada qisqartirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosi doimiy nazoratimizga olingan. Bu borada olib borilgan chora-tadbirlar natijasida 8 milliard so'mga yaqin noqonuniy pul mablag'lari aylanmalari aniqlanib, holat yuzasidan jami 6 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlisga murojaatnomasida jamiyatimiz rivojiga g'ov bo'layotgan illat, korrupsiyaga qarshi kurashishga alohida to'xtalib o'tdilar. Davlatimiz rahbari korrupsiya illatini yo'q qilmas ekanmiz, birorta sohani rivojlantira olmaymiz, deb alohida ta'kidlaganlar. Haqiqatdan ham ushbu illatga qarshi kurash yo'lida jamiyatdagi barcha kuchlarni safarbar qilish bugungi kundagi eng dolzarb vazifalardan biri hisoblanadi. 2019 yilning 27 may kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilingan. Ushbu farmon korrupsiyaga qarshi kurash sohasida davlat va jamiyat tashkilotlarining hamkorlikda faoliyat olib borishi, jamoatchilik nazoratini tartibga solishda muhim kasb ahamiyat etadi. Departamentning Xorazm viloyat boshqarmasi tomonidan joriy yilning o'tgan davr mobaynida korrupsiyani fosh etish borasida o'tkazilgan tadbirlar natijasida 28 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Shundan 3 ta holatda hokimiyat xodimlariga, 2 ta holatda bank xodimlariga va 23 ta holatda boshqa idoralar xodimlariga nisbatan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, jazoning muqarrarligi ta'minlangan.
Jinoyat kodeksining korrupsiyaga oid moddalar bo'yicha tahlil qilganimizda, Jinoyat kodeksining 210 moddasi bilan 4 ta, 211 moddasi bilan 12 ta va boshqa moddalar bilan 12 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Har bir huquqbuzarlik uchun jazoning muqarrarligi, jinoyat oqibati, qolaversa korrupsiyaga murosasizlikni shakllantirish va uni oldini olish maqsadida o'tgan 2020 yilning 5 oy davomida 2646 targ'ibot tadbirlari o'tkazilgan bo'lib, shundan 1170 ta ma'ruza, suhbat va og'zaki tadbirlar hamda 1473 ta ommaviy axborot vositalarida chiqishlarni tashkil etdi. Bu borada televideniya va matbuot imkoniyatlaridan keng foydalanib, radioda 597, televideniyada 577 ta va matbuotda 122 ta marotaba hamda internet tarmoqlarida 177 marotaba chiqishlar qilingan. Tadbirkorlik subyektlarini qonun bilan qo'riqlanadigan huquq va manfaatlarini himoya qilish, ularni qo'llab-quvvatlash faoliyatidagi turli to'siq va g'avlarni bartaraf etish maqsadida muayyan ishlar amalga oshirilib, 5 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. 10 nafardan ortiq huquqi buzilgan tadbirkorlarning huquqlari tiklandi va ular manfaatlariga yetkazilgan moddiy zararlar undirilishi to'liq ta'minlandi. Yana bir muhim masala Xorazm viloyatida karantin qoidalariga qat'iy rioya etish, odamlarni uydan chiqmaslikka chaqirish hamda belgilangan talab me'yorlariga amal qilish borasida har bir mahallada targ'ibot tadbirlari amalga oshirilmoqda. Xususan Xorazm viloyat prokuraturasi bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamentining viloyat boshqarmasi, uning hududiy bo'limlari hamda mahalliy hokimliklar tomonidan daladan dasturxongacha tamoyil asosida dehqon bozorlaridan uzoq hududlarda ko'chma savdo yarmarkalari, turg'un savdo do'konlari tashkil etilib, ularda barcha turdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlarining ta'minoti, zaxirasi, sifati va narxlar barqarorligi qat'iy nazoratga olingan. Viloyat kesimida jami 350 dan ortiq ko'chma savdo yarmarkalari va turg'un savdo do'konlari tashkil etilgan. Ularga 132 ta issiqxona, 247 ta sovutgich va 38 ta omborxonalarda mavjud oziq-ovqat va qishloq xo'jalik mahsulotlari to'g'ridan-to'g'ri yetkazib berilmoqda. Shuningdek, aholi tomorqalarida yetishtirilgan poliz ekinlari va turli xil ko'chat mahsulotlarini mahallalarda tashkil etilgan turg'un savdo do'konlarida sotilishiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Shuningdek, pandemiya sharoitida departament organlari tashabbusi bilan viloyatdagi yirik ishlab chiqarish va sanoat korxonalariga ishchi xodimlar uchun shu yerning o'zida kundalik arzonlashtirilgan oziq-ovqat va qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetkazib berish ishlari yo'lga qo'yildi. Shuningdek, o'tkazilgan monitoring jarayonlarida 20 ta holatda oziq-ovqat mahsulotlari va 18 ta holatda tibbiy niqoblarning narxlarini asossiz oshirgan holatlari aniqlandi. Ushbu noqonuniy harakatlar yuzasidan prokuratura, soliq va departament organlari tomonidan qonun doirasida huquqiy tazarrud choralari ko'rilgan. Karantin davrida departament organlari tomonidan tomorqa yer egalari va fermerlar bilan birgalikda 8000dan ortiq profilaktik suhbatlar tashkil etildi. Xalqimizning matonati va hamjihatligi sinalayotgan ushbu davrda narxlarning asossiz ravishda oshirishga uringan shaxslarga nisbatan keskin choralar ko'rilmoqda. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini qabul qilish va ularning ijrosini ta'minlash masalasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan departamentning viloyat boshqarmasida tashkil qilingan 62-228-5020 raqamli telefoni kun-tun uzluksiz ish rejimida ishlamoqda. Joriy yilning o'tgan davrida ishonch telefoniga 30 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, ushbu murojaatlarning o'z vaqtida qonuniy hal qilinishi ta'minlangan. Bir so'z bilan aytganda, iqtisodiy jinoyatlarga, korrupsiya va xufiyona iqtisodiyotga va korrupsiyaga sezilarli zarba berish, eng avvalo jamiyatdagi barcha fuqarolar o'z huquq va burchlarini bilishlari bilan bir qatorda unga shaxsan rioya qilishlari va boshqalardan ham shuni talab qilishlari lozim. Kelgusida ham O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori va farmonlari va boshqa qonun hujjatlari ijrosini ta'minlash orqali jamiyatda iqtisodiy jinoyatlarning oldini olishda o'z faoliyatimizni tizimli ravishda davom ettiramiz. Kun xabari.